Assalomu alaykum, kanalimiz kuzatuvchilari, xush kelibsiz. Bugun Gulyasal Xo'jayeva xonadonda to'y shodiyonasi, ikkinchi o'g'lini, ya'ni Jahongirni ukasini nikoh to'yi. Bu haqida Jahongir o'z Instagram sahifasida xabar berib, bizning uyimizda to'y deya to'ydan videolavhalar joyladi. To'y boshlandi! Jahongirni rafiqasi Asal Abdullayeva ham o'z quvonchlarini izhor etgan. Bu xonadonda ikkinchi to'y. Kechagidek yaqinda bizni ham to'yimiz o'tgan edi. Mana endi Javohir akani uylantiryapmiz, deydi Asal Abdullayeva. Kanalimiz nomidan 2 yoshga baxt tilab qolamiz.